Hayit ayyomini 3-kuni hech xatga bormasdan uyda aqlli qiz bo'lib ish qilib o'tirgan bu bittasiman, ikkinchisi mani ko'rib turgan siz albatta. To'g'risi hamda nima qilasiz tog'da? Hamma tog'da, bog'da bo'lsa, narxlar ham osmon bo'lib ketgan. O'shaning uchun teppa-tekin siz ham расход qilmaysiz, sizga ham расход qilishmaydi, зато uyingiz toza bo'lib, hamma joylaringizni tozalab olasiz. O'zinglarga o'zinglar motivatsiya berib ishinglarni qilaveringlar, eringlardan xafa bo'lib, baribir sizlarni hech kim hech qayerga olib bormaydi. Mardlarcha tan olgan holda birinchi bo'lib ikkinchi yo'lagimizni hamma запчасть larni порядка lab, keyin bo'lsa bir ertaga ota-onamnikiga hayitlik qilib ketib, 2-3 kun yotib qolish niyatim bor. O'shaning uchun hamma xonalarimni yig'ishtirib, hamma birinchi bolajonlarning xonasini yig'ishtirdim. Ikkita o'g'illarim xonasida jang tushishadi, o'shaning uchun hamma yoq yoyilib ketadi. Keyin bo'lsa hamma постель larni Timson порошок larda kir mashinaga sovordim. Timson порошок larini hidi shu darajada xushbo'y bo'ladi. Bemalol kiyiminglardan bormi, постель dan bormi, bir hafta yumshoq hidi ketmay turadi. Bolajonlarni kiyimiga ham, постель iga ham bemalol ishlataveraman, sababi umuman allergiya bermaydi, ham top-toza qilib yuvib beradi. Qurigan hamma kirlarimni chiroyli qilib taxlab, hammomlarga joylab qo'yganimdan keyin o'zimni xonamni yig'ishtirishni boshladim. Постель larni alishtirib, oynamni oldidagi 3 kunlik bo'yangan hamma mataximni xo'jayinim aytganlaridek yig'ishtirib joylab qo'ydim. Aytgancha, Timson порошок larni Yandex Market va Uzum Marketdan заказ bersanglar bo'ladi. Sizlar ko'rayotgan 1,5 minutlik videoga mani 3-4 soat vaqtim ketdi. Agar video yoqqan bo'lsa, bitta yurakchani bosib keting.